Срочный variantimiz chiquvdi, o'rtoq. Сразу keldim, sanga ko'rsatay deb. Yunusobod 11-kvartal, Mega Planetni yonida. Bu yog'imiz прихожий zona. Chap tomonimda esa санузел joylashgan, раздельный qilingan. O'ng tarafimda esa birinchi xonamiz спальный. Umumiy maydonimiz esa 68 kvadrat. 3 xona, ikkinchi etaj, 4 etajli дом da. Endi esa ikkinchi xonamiz спальный, детский qilib ishlatsang bo'ladi. Videoda ko'rilayotgan barcha jihozlar qoladi. Bu esa zal. To'g'rida esa oshxona. Oshxonani balkonga chiqarib qo'yishgan ekan. Razmeri esa 1,5 metrga 6 metr. Bu uyni ipotekaga ham olsang bo'ladi. Uyi egasi o'zimni o'rtog'im, yaxshigina kelishtirib beraman deyapti. Narxi esa 92 ming. Shoshilib qol.